Tanur, telefoning, telefon qilsam ko'tarmaysan. Yaxshimisan, o'rta? Bezik bo'lib qopti. Bu nima gapim bor edi? Ha, qara, iftorlik bo'ldi, men sasiyotdim. Buni olmayman. Iftorlik ko'pdim, men seni kutaman, o'rta. Tilozor tomonidan kelayotganda, Hozirobod masjidi yetmasa chap qo'lda, ha? Avtobrend yozilgan mana tepasida. Men qara, hozir ikkita mashina keladi, mashinani tayyorlab qo'yishing kerak. Topiling bo'lsa, azgina beribdir, qiynalyotdim hozir. Men qara, men pul yo'qdim bormi? Bugun o'zi iftorlik qilyapman. Men bilan yig'ishtirib qo'y, o'rtoqchilik uyda bo'ladi, mahallada bo'ladi. Iftorlikka kaza-kazalar aytganman, bozorchilar keladi, uyaltirib, yonida ubikam ergashtirib olaman, iltimos. Borgin, shundaymi? Mash kiyimimda borsam bo'ladimi? Yo, tuzroq kiyini borgin. Ha, o'rta, mana shunaqa borishimdan uyalasizmi iftoringga? Voy, mahallangni boshida 3 ta yetim bor, bilasan-a? Keyin Abdurasil aka nafaqa puliga yashillar. Ana o'shalarga qilsang bo'lmaydimi, o'rta? Qishayman aka, borgim kelmasa bormayman deb aytgan. Menga qara, u iftorlikni nima uchun qo'yasan? O'zi sarkallangni ishlat. Va ani boyvachcha og'aylarni oldida nima ko'z-ko'z qilib mammalik qilish uchunmi? Riyo uchun qotgan ekansan-da. Va unaqa iftoringga meni kelib etmagan. O'sha riyokor do'stlaring bilan yururgan, tushundingmi? Xafa bo'lma, sog' bo'lasan, o'rtoq. Hurmatli iftor qiluvchilar, iltimos, riyo uchun iftor qilmanglar. Undan ko'ra bir miskinni qornini to'g'risanglar, ancha savob bo'ladi. Rahmat, videoni jo'natib qo'yamiz. Ovqat yo'rib, qorni ishib ketganlarni chaqiradi, u ham kirib olib nima qiladi? Sonsa o'xshamabdi. Chiqib olib, iptor o'tachundi. Jig'il noniga qul, nafsiga qul, birovni dasturxonni yomonlashdi, uniga duo qil haqqiga.